Mommy. I just wanna let you beat him. Get this. Go, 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 go. Go get it. Go get it. O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlar UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif. Surprise motherfucker. So we just jammed out. Mana ko'rib turganingizdek, hozir soat 11 dan 11 daqiqa o'tdi va kilometrimiz ham 11 11 11 11. Ana kim qila oladi shunaqa qilib? O'xshata oladiganlar bormi? Kutamiz. Ishonchli uchun minnatdorchilik bildiraman. Xohlasa keyingi xalqaro musobaqalarda mana Olimpiya o'yinlari turdi 2020 oldimizda birgalashib ham maslahat qilib, xohlasa o'zbek futbolini ko'tarishga va'da beraman. Undan beri hurmatli muhtaram prezidentim Shavkat Miromonovichni hamda xalqimizni xursand qilib birgalikda futbolimizni ko'taramiz degan umiddaman. Rahmat ishonchli. Не кури, задрал, не кури. When you're with me, what do you feel? Will you tell me? Laissez-vous surprendre par une expérience télé unique avec l'ultra haute définition et le plus riche catalogue 4K seulement chez SFR.